mehr berishda ham farzandlaringizga me'yorni saqlang. Nega? Haddan tashqari mehr berib, ularni shaxs sifatida shakllanishiga to'siqlar qo'yib qo'yamiz. Demek, mani bolam mana aytganimni qilish kerak, mana aytganimdek bo'lish kerak, mani chizgan chizig'imda yurish kerak. Yo'q. Bolani o'zini shaxs sifatida shaxsiy sifatlarni shakllangan holda katta qilish kerak. Chunki bundoq qaraysiz, bolangizning temperamentini ko'ryapsiz. Qiziqishlarini ko'ryapsiz, iqtidorini ko'ryapsiz, muomalasini ko'ryapsiz va albatta har bitta bola bu alohida olam, alohida dunyo. Mehringizni berayotgan paytingizda haddan tashqari ularga o'zingizni bir qurbon vazifasini ham bajarmang, me'yor saqlang. Bitta misol keltirib beraman, aynan mana shu me'yor saqlamaslik natijasida bir yoshi kattaroq ayol farzandli bo'lgandan keyin 35-40 yoshlar orasida farzand dunyoga keltirganda bo'ldi, bu mani bittagina tuqqan bolam, men buni erkinlashim kerak, keragidan ortiq mehr berishim kerak, hamma sharoitini yaratib berishim kerak, bu hech narsa qilmasligi kerak degan bir fikr bilan bolani 13 yoshga yetkazgan. Shunda ayol agar 40 yoshda bo'lgan bo'lsa, 53 yoshda 13 yoshli farzandi bilan muammo bilan, g'ij-g'ij muammo bilan psixologga keldi. Bola bilan gaplashyapman, bilasizmi? Gaplashgan paytda men aytayapmanki, qarang, qarang, onang shu darajada sen uchun harakat qilyapti desa, qiladilar-da, meni tuqqandan keyin dedi. Bolam birinchi berayotgan javobi shu. Masalan, sen kelajakka bir oldinga maqsad qo'ymadingmi? Biron bir ishni, biron bir kasbni egasi bo'lishni xohlaysanmi desam, hamma narsam onam sharoitimni yaratib bergan. Hattoki uydagi shu axlatni ham ko'chaga olib chiqib qo'ymaydi. Ertalab maktabga borib keladi, qornini to'ydiradi, televizor oldida o'tiradi. Hamma sharoitimni onam yaratib beradi. O'zi 3 xona domda yashaydi. Yana bitta ukachasi ham bor, 10 yoshmi, shunaqa ukachasi ham bor. Men aytdim, 3 xona domda yashaysizlar, ertaga bir kattaroq bir hovli qilib, bir mehnat qilib, bir kasbni egallashni bir rejalashtirmadingmi desam, yo'q dedi. Onamga bir xonasi, menga bir xonasi, ukamga bir xonasi yetadi dedi. Bilasizmi, bu nimaning natijasi edi? Bu haddan tashqari berilgan mehrning natijasi edi. Bolaga mehr berayotgan paytda asalning ozi shirin, kamroq, kamroq kerak paytda uni o'sha ehtiyojini qarab turib, ehtiyojiga qarab turib berish kerak. Va mana shu joyda ham o'zingizni o'sha nazoratingizni qilishingizni xohlayman. Bola uchun xavfsiz muhit yarating. Bola uchun xavfsiz muhit deganda, ko'pincha oilalarda o'sha er-xotinlar farzandlar oldida o'zini o'sha bir-biriga bo'lgan munosabatini ochiq-oydin ko'rsatadi. Qachon? Nizo, oiladagi iqtisodiy qiyinchiliklar, otani ishxonasidagi muammolar, onani ishxonasidagi muammolar, qaynana kelin, ovsinlar muammolarini bolalar oldida ochiqdan ochiq muhokama qilishadi. Bola nima deb o'ylaydi? Bolaning dunyoqarashi kichkinagina hali, uni hali ongi to'liq shakllanib ulgurmagan va bola o'zining dunyoqarashi bilan, demak, men ota-onamga qiyinchilik tug'dirayotgan ekanman, demak, men ularga ortiqchalik qilayotgan ekanman degan bir yomon kayfiyatga tushib qoladi. Ko'pincha o'sha bolalar o'rtasidagi stress, bolalardagi nevroz, bolalardagi depressiya, bolalardagi inqiroz holatlarini kuzatadigan bo'lsak, o'sha oilalardagi er-xotinni o'rtasidagi o'zaro kelishmovchiliklar, nizolar, bir-birini tushunmaslik, bir-birini qo'llab-quvvatlamaslik, bir-birini kamsitib, haqorat qilib, bolalar oldida ota-onani obro'sini tushirib yoki ota ni ona bolalarni oldida obro'sini tushirib yoki otasini orqasidan gapirib, mana dadang o'zi shunaqa odam, noshud odam, yaxshi odam emas degan bir fikrlarni singdirilishi bola uchun xavf bu. Bola mana shu muhitda katta bo'ldimi, ertaga sizdan nimaniki olsa, bola o'zini oilasiga xuddi shu narsani olib boradi. O'zini farzandlariga siz qanday tarbiya bergan bo'lsangiz, xuddi shu narsani beradi bola. Bola boshqachasiga boshqa olamdan o'rnak olmaydi. Aynan siz farzandingiz uchun ideal darajadagi ota yoki ideal darajadagi ona hisoblanasiz. Yana o'sha bolalar va onalar o'rtasidagi o'sha muammolarni ko'taradigan bo'lsak, tinglash kerak bolani. Bola nimaniki gapiryapti, siz eshiting. Chunki u o'zini olami bilan sizga murojaat qilyapti. Men kuzatuvchi bo'lganligim uchun ko'pincha o'sha ona va bolalarga ko'zim tushib qoladi. Kun kecha bo'lgan holatni kuzatib boryapman. Bolasi qiziqib yoz haqida onasiga gapirib beryapti-da, ona beparvo, befarq eshitayotgani yo'q bolasini. Bola jon kuydirib o'tayotgan mashinalar haqida, ularni rangi haqida, daraxtlar, gullar, qushlar, bola o'zini olam bilan boladi. Ona esa umuman parvoziga ham kelayotgani yo'q. Bola kimga gapiryapti? Bola qiziqishlari bilan, intilishlari bilan kim bilandir o'rtoqlashadiki, uni eshitadigan odam kim? Ona yoki ota bo'ladi. Demak, bolangizni tinglang, tinglang va yana bir marta tinglang.
Ko'p holatlarda ota-onalar ishim ko'p, kun bo'yi ishdamiz yoki kun bo'yi ro'zg'or tashvishlari bilan yugurib yuribmiz. Farzandimizga deyarli vaqt ajrata olmayapmiz, gaplasha olmayapmiz, muloqot qila olmayapmiz. Men ertalab ketaman, kech kelaman, uxlagan bo'ladi, bolam uxlagan bo'ladi yoki bo'lsam uni uyg'otmaslikka harakat qilaman degan bir vaj karsonlarni ko'rsatishadi yoki bo'lmasam vajlarni ko'rsatishadi yoki bo'lmasam bolasi aynan shu ish paytida telefon qilgan paytda men ko'p kuzataman, savol ham beraman. Farzandingizga telefonda nima deb javob berasiz desam, tez-tez gapir deb javob beraman. Tez-tez gapir degan ota-ona esingizdan chiqarmang. Ertaga farzandingiz ham sizni eshitmaydi. Bu achchiq haqiqat. Chunki siz bolangiz uchun eshitishga vaqt ajratmadingiz. Eshitmadingiz bolangizni. Bolangiz o'sha paytda balkim bir chiroyli rasm chizib, sizga shuni maqtanmoqchi bo'lgandir. Balki maktabidan 5 baho olib kelib, sizga shuni aytib, sizni xursand qilmoqchi bo'lgandir. Siz farzandingizga nimaki ishingiz bo'lsa, nariga surib qo'yingda eshiting bolangizni. 3 minut vaqtingiz ketadi. Bor yo'q, 3 minutda bolangiz o'zini ichidagi barcha gapini sizga ayta oladi va siz bolangizga vaqt ajrating. Tejang. Choyxonadan vaqtingizni tejang. Serialdan vaqtingizni tejang. Gap-gashtaklardan vaqtingizni tejang. Ortiqcha telefondagi muloqotlardan vaqtingizni tejab, bolangizni kun tartibingizdan juda katta vaqtingizni bolangizga bugun ajrating. Bugundan boshlang shuni. Agar siz bugun bolangizga vaqt ajratmasangiz, ertaga bolangiz sizni ham eshitmaydi va sizni ham kelib yo'qlashga vaqti bo'lmaydi. Ba'zan achchiqroq, lekin shuni haqiqat ekanligini aytib o'tmoqchiman. Va bugun bilan yashang. Bugun sizning farzandingiz sizning yoningizda. Bugun siz uni katta hayotga tayyorlayapsiz. Bugun siz uni mustaqil shaxs qilib tayyorlayapsiz. Bugun siz uni qiziqishlari bilan qiziqib ko'rdingiz. Bugun siz uning olamida yashayapsiz. Bugun siz uning hayot ssenariysini tuzishiga yordam beryapsiz. Bugun siz uning maqsadlari uchun harakat qilyapsiz. Bugun siz bolangiz bilansiz. Ertaga nima bo'lishini hech kim bilmaydi. Ogoh bo'ling. Bolangiz sizga berilgan bir mehmon xolos. O mehmonni juda ham chiroyli e'zozlashni ham o'rganing. Farzandingizning hayotini bir bo'lagiga aylaning. Ota-ona sifatida farzandingizning hayot ssenariysida sizning o'rningiz bo'lsin, sizning joyingiz bo'lsin, sizning ta'sir vositangiz bo'lsin, sizning xizmatingiz bo'lsin, sizning hurmatingiz bo'lsin, joyingiz bo'lsin. Nega? Siz o'sha farzandingiz quvonsa quvoning, xafa bo'lsa xafa bo'ling, yig'lasa yig'lang, kulsa kuling, birga qiling. Birgalikda katta qiling. Bolalarni o'z holiga tashlab qo'yib, o'zicha katta bo'ladi degan oilalar, bolalar bugun oilani epla olmayapti. Bugun o'zini epla olmayapti. Bugun turli xil noxush holatlarni sodir etyapti. Turli xil jinoyatlar sodir etyapti. Ota-onam meni yaxshi ko'rmaydi va ota-onasini aybdor qilish bilan harakat qilyapti bolalar. Demak, biz qayerda xato qilyapmiz? Biz hayotimizni ichiga, bolalarimizning hayotini ichiga o'zimiz kirib bora olmayapmiz. Va ular sizga o'shunday bir qo'rg'on qo'yadiki, siz o hayotga hech qachon kirib bora olmaysiz. Mana shu narsa, mana shu devor bo'lmasligi kerak farzand va ota-onalar o'rtasida. Farzandingiz bilan qarama-qarshi fikrga tayyor turing. Ba'zan ota-onalar aytadi: "Mani bolam qaysar shoir, bu gapimga kirmaydi, yuzimga eshigini tars etib yopib chiqib ketadi. Biror narsa bir topshiriq bersam, g'undir-g'undir qiladi deb aytganimni qilmaydi. Yoki bo'lmasam shu xonasiga kirib olib, telefon tutadi, kompyuter ko'radi, lekin meni eshitmaydi" degan bir fikrlarni aytadi yoki bo'lmasam o'sha nima uchun men fikrni aytayapman, bolangizning fikriga quloq soling. Agar siz unga doim keskinlik qiladigan bo'lsangiz, bolangizni sizga qiladigan qarshi fikrlariga ham tayyor turing. Ba'zan aytadi, bolamdan dilim og'ridi. Yo'q, bolangizdan dilingiz og'rimasin. Chunki avvalambor u ulg'ayib kelyapti va o'zini shaxsiy fikrini, shaxsiy qarashlarini aytishga haqqi bor. Siz uni to'g'ri, noto'g'ri ekanligini tahlil qilib aytib berishingiz kerak xolos. Chunki u o'zi uchun to'g'ri, o'zi uchun ma'qul. Lekin sizga ma'qul bo'lmasligi mumkin, lekin har qanday sharoitda ma'qul yoki noma'qul bo'lganda ham biz ona yoki ota sifatida boricha qabul qilishni ham o'rganishimiz kerak. Ba'zan ota va farzandlar o'rtasida keskinlik paydo bo'lgan paytda otalar o'z farzandidan xafa bo'ladi. Hech ham xafa bo'lmang. Chunki bu bola asta-sekinlik bilan ulg'ayib, ertaga sizning yoshingizga, siz davringizga borgan paytda albatta komil, yaxshi inson bo'lib yetiladi. Har qanday sharoitda ham, har qanday vaziyatda ham ijobiy narsani, ijobiy jarayonni ko'rishga harakat qiling. Bolangizni yomon ko'rmang. Bolangizga nisbatan dilingiz og'rimasin. Bolangizni qilayotgan xatolarini ustiga xato qilishiga
imkoniyat emas. Unga bir sharoit va yo'l ko'rsating, u xato qilsa, xatosini to'g'rilash uchun imkoniyat paydo bo'ladi. Xato qilmagan odam imkoniyat topa olmaydi. Xatolar to'g'rilanadi va xatolar har doim yaxshi natijalarga qarab borish uchun yo'l beradi. Farzandingizni ko'pchilik oldida maqtang va yakka qolgan paytingizdagina tanqid qiling. Nega deysizmi? Agar dasturxon atrofiga bolalaringizni yig'ib, hammasini bir xil tanqid qilib tarbiyalayman desangiz, siz katta xatoga yo'l qo'yasiz. Chunki kichkina bolangizga nisbatan kichkinaroq degan ko'z bilan qaraysiz. O'rtanchasiga buni hali aqli yo'q deb qaraysiz. Kattani esa ikkita kichkinani oldida tanqid qilasiz. Bu esa kichkina bolalarga nisbatan salbiy fikr uyg'onishiga olib keladi. Unutmang, bolalar ota-ona tomonidan maqtalsagina ota-onaning aytganini qiladi. Agar maqtov bermasangiz, bolangiz sizni aytganingizni qilmaydi. Va shuni aytib o'tmoqchimanki, ota-ona bo'lish uchun katta, ulkan sabrni o'zingizda shakllantiring. Sabrli ota-onalarning bolalari hayotda haqiqatan ham o'z o'rnini topa oladi. Nima deb o'ylaysiz? Ota-ona bo'lish oson ekanmi? Bu savolimizga esa sizdan taklif va mulohazalar kutib qolamiz. Hurmat bilan, psixolog Shoira Isakova.